Assalomu alaykum, hurmatli kanalim obunachilari va mehmonlari. Sizlarni yana bir video darsligim orqali ko'rib turganimdan xursandman. Ushbu video darsligimizda yashil o'simliklarda boradigan fotosintez jarayoni haqida gaplashamiz. Demak, fotosintez. O'simliklarning aynan fotosintez qobiliyati bu o'simliklarning bargida amalga oshadi. Bargining ichki tuzilishini ko'radigan bo'lsak, undan kesma olib mikroskop ostida qaraydigan bo'lsak, barkning hujayrasi mana shunday ketma-ketlikdan iborat ekanligini ko'rishimiz mumkin. Fotosintez jarayoni aynan bark etida, ya'ni ustunsimon va ovolsimon hujayralarda kechadi. Bu yerda ustunsimon hujayralarda fotosintez jarayoni jadal kechadi. Demak, bitta ustunsimon parenxima, ya'ni bark eti hujayrasining tuzilishini ko'radigan bo'lsak, quyidagicha tuzilishga ega. Bu hujayralarda fotosintez jarayonini amalga oshiruvchi xloroplast deb ataluvchi organoidlari mavjud. Xloroplastning ichki tuzilishi quyidagi qismlardan iborat. Xloroplast ikki qavatli tashqi va ichki membranadan va ichki membrananing qismida joylashgan telokoidlardan. Telokoidlar yig'ilib granalarni hosil qiladi va ichki qismi stroma deb ataladi. Xloroplast mana shunday qismlardan iborat bo'ladi. Fotosintez o'z navbatida ikkita bosqichdan iborat. Bular yorug'lik fazasi va qorong'ulik fazasidir. Yorug'lik fazasi deb atalishiga sabab bu kunning yorug' kunida kechishi, qorong'ulik deb atalishiga sabab kunning qorong'u paytida kechishi emas. Yorug'lik fazasi deyilishiga sabab yorug'lik fazasini amalga oshirish uchun quyosh energiyasi kerak bo'lganligi sababli bu yorug'lik fazasi deb ataladi. Qorong'ulik fazasida esa quyosh energiyasi kerak emas. Shuning uchun ham qorong'ulik fazasi deb atalgan. Demak, yorug'lik fazasi. Bu yerda yorug'lik fazasi xloroplastlarning telokoidlarda kechadi. Telokoidlar mana shunday tuzilishga ega. Quyoshdan tushayotgan nurlar telokoidlardagi elektronlarni faollashtiradi va natijada yorug'lik fazasida amalga oshadigan 3 ta reaksiya mana shu quyosh energiyasi hisobiga boradi. Bu reaksiyalarning birinchisi suvning fotolizi, ya'ni suvning quyosh energiyasi hisobiga parchalanishi. Bu yerda 1 molekula glyukoza hosil qilish uchun 12 molekula suv parchalanadi va natijada 6 molekula kislorod, 24 ta proton va 24 ta elektron hosil bo'ladi. Bu birinchi reaksiya. Ikkinchi reaksiyada esa NADFH, ya'ni vodorod ko'chiruvchi birikmaning hosil bo'lishi. Bu yerda suvning fotoliz natijasida hosil bo'lgan 24 ta proton va 24 ta elektron NADFH, NADFga birikib, NADFHni hosil qiladi. Ya'ni nikotin amid dinukleotid fosfatni hosil qiladi. Bu yerda NADF, ya'ni vodorodni ko'chirib berish vazifasini bajaradi. 3-chi reaksiya fosforlanish. Qolgan energiya esa adenozin difosfatni adenozin trifosfatga aylantirish uchun sarflanadi. 18 molekula ADF, 18 molekula ATFni hosil qiladi. Yorug'lik fazasi mana shunday 3 ta reaksiyadan iborat bo'ladi. Yorug'lik fazasida hosil bo'lgan 24 molekula NADFH va 18 molekula ATF bu yorug'lik bosqichining mahsulotlari, ya'ni substratlari hisoblanadi. Mana shu mahsulotlar, ya'ni NADFH va 18 ATF bu qorong'ulik fazasida ishtirok etadi. Qorong'ulik fazasida 6 ta karbonat angidrid va yorug'lik fazada hosil bo'lgan 24 ta NADFH va 18 ta ATF ishtirokida 1 molekula glyukoza hosil bo'ladi. NADFH yana qaytib NADFga aylanadi. Adenozin difosfat, ya'ni ATF 18 molekula fosfat kislota va 6 molekula suv ajraladi. Demak, 1 molekula glyukoza hosil bo'lishi uchun 24 ta NADFH, 18 molekula ATF va 6 molekula karbonat angidrid sarflanar ekan. Demak, 1 molekula glyukozani hosil bo'lishda mana shu mahsulotlar ishtirok etadi. E'tiboringiz uchun rahmat. Mavzuni sizda savol qoldirmaydigan darajada tushuntirishga harakat qildik deb o'ylayman. Navbatdagi video darsliklarimizda ko'rishguncha, xayr, sog' salomat bo'ling.